Vad har stannat? Diğer apaşlar da yemsin, bizim fazla bir tanesi. Qayta burunga ega bo'ldim. Juda yaxshi. Zarkaning burnini eri kesib tashlagandi. Dardim qavsa kim? Juda qattiq og'ridi. Ko'p qonadi. Nafas olishim ham qiyin bo'ldi. Ammo plastik amaliyot Zarkaga yangi umid bag'ishladi. Erim meni hammadan rashk qilardi. Meni hamisha axloqsiz ayolsan deb haqorat qilardi. Men unga bu rost emas deb aytdim. Zarkaning eri yillarki uni haqoratlab, kaltaklab kelgan. Ota-onam oldiga borib, meni undan xalos qilinglar deb so'radim. Uning kaltaklari tufayli hayotimni yo'qotishdan qo'rqardim. Ota-onasiga qizlari xavfsiz bo'lishi va'dasi berilganidan so'ng uni uyiga qaytardilar. Haqorat va kaltaklar qayta boshlandi. Bir kun qochmoqchi bo'ldim. Qo'shnining uyiga kiray desam, eshiklari yopiq ekan. Orqamdan kelib, kiyimimdan ushlab oldi. Keyin hovliga olib kirib, burnimni kesib tashladi. Afg'onistondagi yetakchi plastik jarroh doktor Zalmayxon Ahmadzay Zarkayning suratlarini ko'rgan zahoti uni bepul davolashga va'da berdi. 3 soat davom etgan juda murakkab amaliyot mobaynida Zarkayning yuzdagi terisidan foydalanib yangi burun yasaldi. Bugun oynaga qarab qanchalar yuzim o'nglanganligini ko'rdim. Oldin hech ham yaxshi emasdi ko'rinishim. Hozir yaxshi. Amaliyot yaxshi o'tdi. Biroz qizarish bor edi, lekin u qadar muammo emas. Amaliyot natijasi bu sharoitda juda yaxshi. Zarkayning eri hozir qamoqda. 6 yoshli o'g'li erining oilasida qolgan. O'g'limni rosa sog'inaman. Biron narsa yesam ham hamisha yodimga tushaveradi. Erining zo'ravon xulqiga qaramay, Afg'oniston qonunlariga muvofiq Zarkay ajrashgan holda farzandi erida qolishi ehtimoli katta, ammo u baribir oilasiga qaytishni istamaydi. Men undan ozod bo'lishni istayman. Ajrashishni xohlayman.